Так, katta ovulda ne jonliqlar bor ekan. Yo, assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan bugun Aralcraft do'stlar. Bugungi video albatta qiziq bo'lsa, albatta videoga like bosib, kanalni a'zo bo'lib qo'ying. Onda bizlar magazinga bir borib qaytaylik. Bugun ovulda degan negadir chaqmay turibdi. Ana bir ovulda magazinga kirib, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'sh bilan ne xizmat? Ya, братан, bizning narsa zatni keldik, akşam berib qo'ying. Ya, o sen aytashani demlemening ben akeldim. O, rahmat deydi. Qani magazinda yana zatlar to'ltirib. Bila, olma bani to'ltirib, keshirim to'ltirib. Okey, так nimalar bor yana? Yana sandiqda bir Okey, what the hell? Bu nima? Sizlar aldayapti. Xo'p, men ketdim. Yaxshi, men ketdim unda. Так, do'stlar, menda nima gaplar deydigan bo'lsangiz, gap yo'q, so'zlarim yo'q, umuman so'z, umuman oldin nesidan qizig'i yo'q. Do'stlar, men aytmoqchi, bitta challenge boshlanganida jiydalar aytgan edi, ular qamoqxona qurish kerak edi va ular ertaga quramiz degan edi. Bu yoqda kim bor? Nether pardami? Nether pardani yo'qdir ya. Ya, cho'chqalar-ku. Ya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Boshqa nima kerak? Ya, zombi bacha, kimlarni izlayapsiz? Ya, bitta katta odamni izlayapmiz. Ya, kimni? Bilal degan ismli bolani. Ha, youtuber nima? Ava, u nega? Ochani bugungi challenge'ga yuboramiz. Ha, qanaqa challenge? Qamoqxonadan qoch. Ya, sizlar qayerdan eshitdingiz uni? Ya, uni jijalarni aytib bergan edi, bitta jitar. Va qanaqa jitar, qani ko'rsating? Ana uni uyni ko'rib tursanmi? Katta uy garaji bor. O, o'sha uydagi jitar. Ya, aytmoqchi, o, men o'sha. E, sanmisan, bu yoqqa qarang, menga qarang. Men qarangchi endi. To'xta. To'xtangchi endi. To'xtangchi. Yana qanaqa challenge, qanaqa bizlarni kirasan, qamoqxona ichi bor, ichida obsidianli bor. 3 yerda o'tasan, kirasan, o'sha yerdan o'tsang bo'ldi, 24 soat. Nima 24 soat o'tamiz-ku, gap. Так, do'stlar, nima bo'layotgan? Jokoni uy bilan bu yerda брат. Yo, брат, yotamasmi bu jitirlar bilan nima qilyapsiz, брат? Yo, o'zing yop. Так, endi men uyimga kirib, zatlarimni olib chiqib qolsam, ana yoqda ne bor? Ovqatda yo'q-sha, menimcha umuman yotadigan zat da yo'q. Shuning uchun men o'zimga kerakli zatlarimni olib chiqaman. Mana bu kerak, yana mana bu kerak, endi ko'zlarga shunday jasindirib qo'yim kerak. U qayerga jasindiryapman bilmayman. Qani katta go, Netherga sayohat qilamiz. Gel do'stlar. Qani qiziqyapman men. Yop. Yuhu, ket katta go. Mana do'stlar, Netherga kelib oldik. Va assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biladigan senmisan? Oh. O'rtog'i bu qamoqxonasi kattaligini. Va assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yoqqa biladigan sen ekansanglar. Ova, mana toshkini och. Ol, qarang. Ya, yoraman. Endi 24 soat mana shu yerda yasab qolgim kelibdi. Yo, meni ko'rib turibdi. Ya, bir shatat uzatdi yo'q qo'yib. Yo, братан, og'zingga yeyapsan be. Voy, shuni o'rga. Bir shatat uzatdi yo'q qo'y. Erta emas, shatat uzatdi berib, shu bermab turibdi. Ya, og'zingga yap. Voy, junior, nimaga menga aytyapti? Mana do'stlar, men bunda do'stlar, menda endi qamoqxonada o'tiribman, bir Sadi sho'g'iriga baxtim olib ketdi. Bunda qamoqxonada o'z o'ldimmi? Bosim olib ketdi. Bosim tushib qo'yaman hozir. Aytmas like bosib kanalga a'zo bo'lib qo'yinglar. Tezroq 300 ta bo'lishimiz kerak. Bo'laylik, like bosing bu qamoqxonada qochib uchun. Так. Ya, братан, manga qarang. Azat. Soat necha bo'ldi? 17:00. Voy, voy, yili yer to'y, yili voy, voy, do'stlar, video o'chirib turaman. Voy, voy, bermay, soat necha bo'lgan ekan? Ya, братан, soat necha bo'ldi? 20, 10, 23dan, 23dan 10:00. Yo, bo'ldi do'stlar, men endi damlamani ichib ketsam bo'ladi. Так, buni damlamani ichaman. Yes, mana damlamani ham ichaman. Yes, okay, mana damlamani ichaman. Bo'ldi, так do'stlar, endi ham ochamiz. Ko'rmaydi. Аяғым достар, не болып отыр мына жерде? Тезірек қашып кетсем болды. Опа, тез кеттім. Алла достар, енді мен азаттықтамын. Мені тұта алады деп ойлайтындай бұлар. Мені ешқашан тұта алмайды. Okey, odam bormi? Bilmadim. Ko'rsangchi. Qani hozir ko'raman. Odam yo'q, ey. Bular qochibdi, yaramaslar. Qaramaysizmi? Yaramaslar, ko'tingizga tuvatinglar, topinglar tez, tez. Uni qayoqdan qochishi mumkin? Shunaqa deysanmi, Jeko? Ha, shunaqa. Aytmoqchi, ulardan qanaqa qochding? Har qancha qochdim. Ular endi ertaga meni oqshom tayyorlab qo'yadi. Oy, voy, meni qashim ansa qo'yadi. Так, endi voy, mana yerda o'tib qo'ygan. Okey, uyga kirib uyg'onamiz. Так. Yo, akalar, ukalar, do'stlar, mana o'zi mana video to'sildi. Albatta videoga like bosib, kanalga a'zo bo'lib qo'y. Tezroq bizlar 300 ta bo'lishimiz kerak. Agarda video qiziq bo'lgan bo'lsa, like bosinglar, kanalga a'zo bo'ling. Onda bo'pti, xayr. Go!